Assalomu alaykum, aka-uka kaptar ish qozlari, xonadonlarga uylar, balla hammalar yaxshimi? Allohimga hamd sanolar, shukronalar bo'lsin. So'robjon degan ukam bor, uy purish, homonlar ham boqadi. Desitini haqiqatda kaptarlarim chusi yo'q ketyapti. Aka, bormi dedi, mana hozir ukam ongelandi, to'rtta. Mana bittadan bitta ko'ring so'robjon, mana. Bitta ko'ring, oma ehtiyot bo'lib, shoshilmasdan. Ayoqda kalsolari ham bor mana. Modasini ayoqda kalsolari ham mana. Jupmi jupmasmi Alloh alam bilmadimu. Oma ayoqda kalsolari ham bor, shoshilmasdan uchirib masa qiling. Xudo xolasa siz bilaman shuna poyganlar boqasiz. Modas buni nari mana. Mana so'rovjon uchiraveradi bexijolat, uy olib qolmayman xudo xolasa. Mana Toshkentlargacha mintakaga berdim, Miraz ukamga, Jahonboy ukamga berdim. Hammasi zo'r dedi, xursand bo'ldim. Mana siz ham xudo xolasa yupurish so'rovchi ukamiz bor, zo'llab boqadi, 10 ta, 12 ta qo'yadilar, poygar, poygar, kaptarlar, haqiqatda. Arziydi omi, mana 2 ta, hop, 2 ta bo'lgan bo'lsa, mana oq to'liqcha bilan, mana oq to'liq bilan, mana shu malla sochdan ehtiyot qilasiz, uka, sekin shoshilmay, kaptarlarga bir 10 kunmi, endi ana o'zingiz bilan necha kunda yetishingizni, siz uchun mana beryapman, uchiring, maza qilasiz. Mana malla soch moda, bu Samarqandda, Buxorolarda bo'ladi bu kaptar, mana. Ko'jon kaptarlar bittasi kasali yo'q. Soppa-soq. Ataylar mana siz uchun ajratdim so'rovchi uka. Birachka bilan o'y kichkinaligimizdan muomala qilganmiz. Aka-uka bo'lib inson bo'lib yurganmiz. Oma kaptarlar haqiqatda zo'r uy purishga ham. Poyganlar boqadi. Bitta haydovda 20 ta o'tsangiz 40 ta 50 ta kaptar go' bo'lib chiqyapti. Haqiqatda ko'rdim. Maza qildim kaptarlar. Endi ukaonga ilindim. Xudo xolasa ukaonga ertaga o'zlar kelib olib ketaman deyishdi. Mana ko'rib oling, ko'xon bitta-bitta yaqinroq olib kelaver. Bitta-bitta ko'rib oling, ko'zini ko'ring, og'zini ko'ring, hamma yog'ini ko'rib olinglar. Muomalalarimiz, videolarimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lasiz. Bitta like bosib qo'yinglar bo'ladi.